Operatsiyaga kirgan vaqtlarda namozni jamlab o'qish. Savol: Assalomu alaykum. Men bir doktor. Operatsiyaga kirgan vaqtlarda namozni jamlab o'qisak bo'lamdi? Javob: Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu. Barliq hamd sanolar Janobi Allohga bo'lsin. Durud va salomlar payg'ambarimizga, u zotning oila tavobatlariga, ashablariga va u zotga toki qiyomatgacha ergashganlarga bo'lsin. Aslida namoz degan vaqti belgilangan farz ibodatdir. Özür bo'lmagan ahvolda namozni vaqtidan kechiktirib o'qishga bo'lmaydi. Operatsiyaga kirish oldida munolarga diqqat qilish lozim. Birinchi, mumkin bo'lsa operatsiya vaqtini namozga taqashmaydigan chog'larga to'g'irlash. Ikkinchi, namoz o'tib olguncha boshqa doktorlar o'rnida turib tura oladigan bo'lsa, o'rnida qo'yib namoz o'qib olish. Uchinchi, yuqorqi ahvolda namoz o'qiyotgan bo'lsa, bemor xatarlik ahvolda qolsa, namozini buzib bemorga qaraydi. Keyin ondan namozini qayta o'qib oladi. Bularning hech qaysisi mumkin bo'lmay, operatsiyaga kirishdan burun yoki keyin ikki namozni jamlab o'qishga to'g'ri kelsa, peshin bilan asrni jamlab o'qiydi. Bundaq ahvolda sharoitiga qarab, agar operatsiyaga kirishdan burun peshin vaqti kirgan bo'lsa, asr vaqti chiqib bo'lguncha operatsiyadan bekor bo'lolmaydigan bo'lsa, asrni peshin vaqtiga tartib, peshin bilan jamlab o'qib oladi. Yoki operatsiyaga kirishdan burun peshin vaqti taq kirmagan bo'lsa, peshinni kechiktirib asr vaqtida asr bilan birga jamlab o'qiydi. Sham bilan xubtanni shundoq qiladi. Ya Shamni xubtan vaqtiga suridi, ya xubtanni Sham vaqtiga tortadi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma rivoyat qilib deydi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'rqinch yoki safar bo'lmagan ahvolda peshin bilan asrni jamlab, Sham bilan xubtanni jamlab o'qigan. Yana bir rivoyatda Ibn Abbas radhiyallohu anhuma rivoyat qilib deydi-ki, Rasululloh sallallohu alayhi va sallam qo'rqinch yoki safar bo'lmagan ahvolda peshin bilan asrni Madinada jamlab o'qigan. Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan nima uchun shundoq qilgan deb so'ralganda, u ummatimdan hech bir kishi harajda qolmasin deb shundoq qilgan degan. Yana bir rivoyatda qo'rqinch yoki yomg'ir bo'lmagan ahvolda deb kelgan. Ammo bomdod namozini boshqa namoz bilan jamlab o'qishga bo'lmaydi. Kechiktirishga operatsiyaga kirish o'zirsi bo'lib qolsa, o'zirsi tukkandan keyin qazo qilib o'qiydi. Yana asrni Sham bilan jamlab o'qishga bo'lmaydi. Sunnatlarni tashlamay o'qishga tirishish, zikr duolarni ko'p o'qib turish, istig'for aytish, Qur'on tilovat qilishni qo'ldan bermaslikning ba'zi bir qusurlarimizni to'liqlab o'tishga foydasi bo'ladi. Alloh hammamizni dinda mustahkam qilsin. Alloh eng to'g'risini bilguchidir. Fatvoda Doktor Abdul Aziz rahmatulloh. Fatvolar majmuasi 1-tom, 52-nomorli fatvo.